Aziz obunachilar, assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun ajoyib yangilik. Bugun Farg'ona shahridaman. Голубой ekrandan kelishdi. Остановка dan o'ng qo'lga, сразу Cheburakka yetmasdan o'ng qo'l tomondagi Samsung Mobile do'koniga keldik. Azizbek ukamiz shu yerda, xudo xohlasa, doim xalqimiz uchun xizmatda deb turibdilar. Azizbek. Bitta pasport evaziga 3 milliongacha limit ajratganmiz. Har bir pasportga olishlari mumkin. Undan tashqari plastik оборот larga 17 Pro Maxlar olish ham mumkin bizda. Hattoki bu yerda eshitdim, texpasportga ham savdo qilinadi bemalol, ha? Narxlarga kelishib va bemalol. Chiroyli Azizbek, narxlarda. Xudo xohlasa, bu kelgan, misol, ko'pchilik bizga aytishadi, hamqishloqlarimiz ishonchli garantiya beradi ishimizga Azizbek, xudo Chiroyli xohlasa. narxlarda qilib beramiz, orintirib qo'ymaymiz. Ha. Ko'pchilik video qo'yibsiz, aka, boruvdik, shunaqa aldanib qoldik, unaqa yo'q, bu bitta xudo xohlasa aldanmaysizlar. Bemalol telefonga qiziqqanlar eng so'nggi modelli telefonlarni ham shu yerdan topishlari mumkin. Topishlari mumkin. Biz telefon raqam qo'yib qo'ydik, bemalol qo'ng'iroq qilib sizga murojaat qilishlari mumkin. Azizbek, savdolaringizga omad tilaymiz. Yana bir bor. Obunachilar, yangilikni zo'ri bo'ldi. Bitta layk bosib ketamiz.